biz uchinchi shartimizni boshlaymiz. Mana Bezod aka, qolgan jamoalar to'y, o'z kasbidan kelib chiqib, sahna ko'rishlar qiladi. Biz to'g'risi shunday o'g'irlab olib keldik. Tailand chaqimizdan o'g'irladik. Marhamat. 1365-yil Usmoniylar Amur Temurga qarshi jang olib bormoqda. Yashasin Usmoniylar! Ye ule. Kim o? Shohim! Shohim! Men seni shohing emasman, men seni murodingman. Gapir. Witcher o'zi savol javobdan keyin shunday yo'qayapsan. Shohim! Gapir yalanga yo'q. Biz tarafga qarab Amir Temur lashkari qo'shin tortib kelyapti. Kim? Amir Temur. Qo'rqmanglar. Qo'rqmanglar. Shohim, ular 200 ming lashkar bilan qo'shin tortib kelishyapti. Qo'rqmanglar. Qo'rqmanglar. Shohim, ular 300 ming lashkar bilan bostirib kelyapti. Qo'rqmanglar. Qo'rqmanglar, qo'zg'almanglar. Shohim, ular 500 ming lashkar bilan kelishyapti. Chekilamiz. Ko'tarinki ruhda davom etamiz. Bizda Temirol institutidagi diskoteka. Ko'ryapsizlarmi? Qaysi institutni tanlay bilish kerakdi? Tasavvur qilamiz, lo'lilar mafiya bo'lsa qanday bo'lardi? Olib keldingmi? Biz zatilni aytishim kerak, ber! Sana! Bir, to'g'ri! To'g'ri ekan. Bizda so'nggi sahna ko'rinishi O'zbekistonda KFU maktabi ochildi, ko'ramiz! Shogird, abi, sezdingmi? Yo'q, cho'ti, sezmadim. Qara. Endichi shogird. Cho'ti, sal sezganday bo'ldim-da. O'zi hamma ikkinchidan keyin sezish boshlaydi. Tur joyinga. Shogirdlar. Kung fu bu? Ya, ustoz, shumi kung fu? Ya, men biroz shunday qilib gapiraman. Kung fu bu o'zi aslida ajdorxo zarbasidan mashhur bo'lib, o'rgating. Mana maqlayapman o'z. Kimdir hozir kaptar uslubidan foydalandi. Ustoz Li va Abidag'batjon Bakri. Labay. Mana bu jild tillagan sizdan qo'rqmas ekan. Men bunga hozir eshak uslubidan foydalanib zarba berur men. Tegdimi? Tegmadi. Yana bir marta. Tegdimi? Tegmadi. Tekkanda o'lardi lekin. Shogir Shahzodli. Ubay. Ashula, ayt.
Chiklamako! Laba Gangnam Style, Gangnam Style. Jonon bulamandi. Qamani kuydirasanmi? Kuygan mufaqilarni yana yondirasanmi? O'zi uchun sharqqa 8 minut vaqt berilgan. Tez-tez o't. Onasiyo. Onasiyo deydimi? Onasiyo deydimi? Yaxshi qiz, otasichi. Rossiyo. Ya, bugun bayramku. Unday bo'lsa, avollar ketdi-ku. Bugun sanaqamiz, tamom, sog' bo'linglar. Shartmas. Yo'q. Shartmas, bilim turibdi. Kim malatchiligi? Mana Olim aka, biz yoshimiz katta. Lekin qizda yosh ekanmizda. Bunday o'ylab qarasak, voy savol javobni bilinib qoldi. Lekin xudo xolasa, endi pol finalda bundan zo'r chiqamiz deya olmaymiz-ku. Chiqa olmaymiz. Rahmat, sizlar bilan Afrosiyob jamoasi bo'ldi. Dedim, moya kulegan ka, budimizda bo'ldim, moya banda.